Aka, assalomu alaykum. Shogird qolibdimi sizni bu yana? Qul qilib. Salom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Qalaysiz? Sog'misiz? Voy, voy. Bo'lib qoldi. Ozgina. Urilganmi bu? Ha, urilgan. O'shandan keyin ketib qolgan rulov. Shoshib tushib kelyapman. Rulov yig'ib qo'yibsizmi deb. Ya, siz просто chaqirib qo'ydim. Nima bo'lyapti? Bu qorin chiqib festivalga o'zi bormaganmiz. Qorin chiqarib oladi. Baranka olib kel, quydi ba yotib olib. Ag'darlaring. Bu yoki yangi rulovoy qo'yilganda ichida programmasi, villari bo'lmaydi, ошибка lari bo'ladi, скользкий дороги. Задний urganda bularda полоса lari chiqmaydi. Полоса si chiqsa ham yurmaydi. Mana yurmayapti полоса si. Buni programma qilib, adaptatsiya qilib beramiz hozir. Tabloda ошибка lar bor. Ошибка lar yo'q. Задний urganda полоса lari ishlayapti. Чёткий, xudo xohlasa. Toping. Mani xizmatim o'zi Keling, yuring. Xizmat bor.